Po'rillatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulcha ko'tarib kelyapti. Bor, olib kel stolni. Yig'lama, bo'ldi, jig'lama. Jilayapman. Qayda yuribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lalaka tagliklar olib keldim. Nima edi u? Ha, bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa, ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, по полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 лошади поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilar, yemadi.